Bunu tushliqchog'ini har qanday qadamdan qilish yetmaydi buning ham bir-birini qismisi yo'q qarang. Yaxshimisiz do'stlar, men Turpan diyoridan Abdusalom bo'lman. Bizniki ma oqimdagi yerda Vanxong yig'ib saqlash uyi ma va. Bu yerda bizniki bir 75 yosh kirgan bir cho'ngatimiz va shundaqla mana narsalarni sizlarga bir qo'r ko'rsatay deb film tortyapmiz. Qana ahvollari teshikma. Undan ketib biramlar. Teshikma. Ben neçə gündən yaqıb özlərin kimi yerdən kep nə çıxdım film tatdıq. Tordaşlarınki inkaslarım şundaq yaxşı oldu. Özləy bəgən baha, özləy şundaq jiq adam opera oxudu. Rahmat. Yeni bazı qism tordaşlarınki bizga bəgən inkas olsa, qadimki ajdodlarimiz ishlatgan, o'sha qo'l hunarvanchilik buyumlari ishlatgan narsalarni ko'proq bir film tatib chiqargan bo'lsanglar degan inkaslar bir qadar ko'p. Shuning o'zdanki yana bir qitim keldim. Yaxshi bo'pti, rahmat sizlarga. Mana nimaga ishiltirgan uskuna bu cho'natda? Bu asli og'am chiqishtirgan narsa. Buni haramzad deymiz. Kon posonda. Mushunga to'ttal nim qilib, mushun og'amchin ishib, otulaqlan bog'laydanga og'amchi. Ma bu ashka og'amchika. Ashka og'amcha shu. Bu yilqi kariz chopgan ishiltirgan bulug'i bizga o'xshab ketadimi, ha? Ha, bulug'i o'xshaydi. Ma bir narsa-chu. Bu narsa hamda bu qarang shu vaqtda texnikaning yuqurligi, aqldorligini isbotlaydi. Nima uchun desiniz, mana buni tushliqchog'ini har qanday qadamdan qilish yetmaydi buning ham bir-birini qismisi yo'q qarang. Shu tushliqchog' orqali chigit bilan paxtini, chigitni oraydigan narsa qilgan narsa bu. Ma o'ziniki o'qida aylindiki ma va? Ha, o'qida aylinib, miyadan besilib chiqdi bu paxta miyadan tushdi. Buni pirqiratgandan keyin chigit orib, chigit bir yerga tushdi, paxt bir yerga tushdi. Bu mo'ynoq bir odamni aqli yetmaydigan narsaga bu burungi ajdodlarni nihoyatda aqlli ekanligini isbotlaydi. Jang kon burungi narsaga ma'lum. Buning bir tal bir tumir ishlatgan o'rin yo'q-ku meningda. Yo'q-ku. Ma agnashlarni keltirayotgan qarang. Odat yig'ash emas ma u. O yo'q, putu yog'ochga ma'ras agim shekilli. Ma o cho'chonata. Bu shu paxtin ashundan ajratib chiqqan ekan, mushu yipni mushu choq orqali yipga aylantirib mata to'qiydigan. Mata to'qib kiyim-kechak ishlatadigan yip ishlab chiqargan narsa ma u. Buni asli choq deymiz buni. Yipigadan choq deymiz. Buni mushning yo'gaydi buni. Yo'gab mushningsdan chiqib oldi. Buni chiqargandan keyin agiza mata to'qib ko'ynak ishdan chapan misig ishlatkil bo'ldi. Bu yog'ochni qandoq yasab chiqqanda buni? Bu yog'och bu asli burunqi unavalla qo'lda qirdi buni. Qo'lda qirib bu asli Turpanning yig'ichi emas, bu tog'ning shilgi deydigan bir yig'ich bor. Buni yasaydi mana. Joyibsizlikka. Ammo choqni qarang mana bu choqlarma 100 yildan oshgan tarix va choqlar. Naqsh ishlashlarga qaraganda hammasi qo'l qilgan. Hunarvanchilik. Maning necha yillar bo'lganda? Uningga shu 100 yildan oshdimikin deyma. 100 yil. Ha. Hozirgi narsa emas bu. Ammo shuningga hammadan haqli hayron qoldi. Chiqchaqni yig'ashni uyib chiqarganlarga biz ta'sirlandik. Bo'lmasa qo'lni ajratib tugatganlar bu paxtani. Shu. Mavcho shing deymiz buni, ha? Buni shing deymiz. Burun jinglarni ishlatganim buni. Asli 2,5 kilodir. To'shidi 5 jinglik shing bu. Ma bir taraf 2,5 jingdan, ma bir taraf 2,5 jingdan 5 jinglik. Bu 5 shing 5 uganda 5 jinglik kura to'shidi. Kura. Bu modda jing o'xshashkilda o'lchamlik yasagan narsalar bu. Bu kiriydigan taxtitim nima bu? Bu qarang